Amerika Kengash palata a'zosi Marko Rubio bilan Bob Menendez Uyg'urlarga qaratilayotgan irqiy qirg'inchilik va majburiy emgakka qatnashgan va uni qo'llagan shaxs ham organlarni jazolash doirasini kengaytirish maqsadida yangi bir qonun loyihasi tanishtirdi. Amerika hukumatı bu yil 21-iyundan boshlab Uyg'ur majburiy emgakining oldini olish qonunini ijro qilishga boshlaganligini e'lon qilgan edi. Xitoy bilan Tayvan o'rtasidagi ziddiyat keskinlashmoqda. Xitoyning tajovuziga duch kelgan Tayvan Xitoy armiyasini shanba kuni Tayvanning asosli oralig'iga qarata hujum qildi deb aybladi. Shuning bilan birga Tayvan davlat mudofaa ministrligi Xitoyning Amerika Avom palatasining boshlig'i Nancy Pelosining Tayvan ziyaratidan keyin boshlagan harbiy manevrining 2-chi kuni 49 harbiy aeroplanning Tayvan bo'g'izidagi ikki tarafning chegarasi bo'lgan o'ttir siziqdan o'tib havo tavalligiga kirganligini bildirdi. Xitoyning janubidagi Aramgoh shahri Sanyada Xitoy virusi cheklamasi e'lon qilingandan keyin 80 ming sayohatchining qapsilib qolganligi bildirildi. Temir yo'l tarmoqlari shahardagi barliq bilet setishini cheklagan bo'lib, navbatchi aeroplanlar amaldan qoldirilgan. Yana bir tarafdan Sharq Turkistonda 5-avgust kuni kirgichi bo'lgan 24 soat ichida kasallik alomati yo'q yangi yuqumlardan 27 odam ko'paygan. Amerika Avom palatasining boshlig'i Nancy Pelosining Tayvanga qilgan ziyorati bilan boshlangan krizis davomlashayotgan bir paytda Tayvanning mo'yin boshqariladigan bomba turining mas'uli bo'lgan 57 yoshli Ouyang Lishing bir mehmonxonada qazo qilgan. Amerika Xitoy va Tayvan o'rtasidagi ziddiyat kuchayayotgan bir paytda Ouyang Lishingning tuyuqsiz o'lib ketishi gumon qo'zg'adi. Uning oilasidagilar o'lguchining yurak kasali borligini, ilgari yurak kasaliga giribtor bo'lganligini bayon qilgan. İkinci Dünya urushidagi Tinch okean urushi mezgilida Amerikaning Yaponiyaning Hiroshima shahriga atom bombasi tashlaganligining 77 yillik munosabati bilan bu shahardagi tinchlik obidasida xotirlash marosimi o'tkazildi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining bosh kotibi Guterres marosimda qilgan so'zida yadro qurollarining bexatarlik kapolati emas, balki o'lim va falokat elib keladiganligini aytdi. Yaponiya bosh ministri Kishida Fumio so'zida dunyoning yadro qurollarining tahdidiga yanada duch kelayotganligini ta'kidladi.